Qanaqadir подарка uchun ведущий miz, o'zbek ведущий larimiz, bizani butun xalq ko'ryapti. Yaxshimi, yomonmi, sizni yo'nalishingiz boshqa, yaxshimi, yomonmi, meni yo'nalishim boshqa. Lekin ikkalamiz ham bitta bayroqni ostidagi odammiz. Ba'zi bir sabablarga ko'ra mana shu nimadir nizolarga kimdir aralashgani uchun bir-birimiz bilan yomon bo'lgan edik. Mana Alloh rozi bo'lsin, biza birlashsak, biza kam bo'lmaymiz, jigar. Ko'ryapsiz. Shunday. Ko'ryapsiz, qarang. Og'ir kuningizda o'zingiz harakat qilmasangiz, bitta yarim menga misol minnat emas, menga o'xshagan ukangiz, jigaringiz sizni bunday tortmasa, oldingizda turgan akalaringiz, sizni bizga qayragan, sizni bizga yomonlagan insonlarni birontasi turmaydi, jigar. Birontasi turmaydi. Настроение qanday, родной? G'alaba muborak. Tabriklayman. Zo'r o'ynadinglar. Zo'r o'ynadinglar. Hammalaringizga rahmat. Ko'rganda ko'rishguncha, Aziz og'am, hurmatlar. Rahmat. Hurmatlar, og'ajon. Salomat. Rahmat.